Uh, lekin eng muhimi sanksiyalarni ya'ni asosiy uh, ta'siri ko'p yillar davomida rossiya iqtisodiyotini uh, rivojlanishini oldini olib uh, keladi sanksiyalarni kengaytirish instrumentlari bor deb aytib o'tdingiz bular aynan nimalar bo'lishi mumkin uh, masalan bu yil qanchaga rossiyani iqtisodiyoti cho'kadi degan savolga javob sanksiyalarni qattiqlashishiga qarab bu urushdagi ahvolga bog'liq ya'ni man o'ylayotgan katta ta'sirlardan biri o'sha gaz neft embargosi va Uh, rossiya banklari uh, sanksiyalar ostiga kirish bu degani neftni rossiya qazib olmaydi emas neft qazib olish narxi qimmatlashib ketadi uh, umuman rossiyada sanksiyalarni yumshatish uchun qanaqa uh, imkoniyatlar bor umuman iqtisodiy jihatdan o'zbekiston transport uh, hab bo'lishi mumkin agar o'zbekistonda ochiq uh, osmon bo'lganda agar o'zbekistonda normal avia uh, kompaniya bo'lganda butun rossiyadagi aviaqatnovlar uh, biz orqali ketardi hozir masalan istanbul orqali ketyapti yoki dubay orqali ketyapti o'zbekiston ham muhim qatnov bo'ladi assalomu alaykum bekzod aka suhbatga xush kelibsiz siz bilan bevosita masofadan zoom orqali bog'lanib turibmiz kun uz ukraina rossiya mavzusidan chetlashmagan holda aynan shu nizoning iqtisodiy jihatlarini yoritishda davom etadi bekzod aka bugun siz bilan bevosita <muchos> ukrainaga bosqinidan keyin rossiyaga g'arb davlatlari tomonidan yog'dirilgan sanksiyalardan keyin rossiyaning kelajakdagi iqtisodiyoti haqida gaplashishni maqsad qilganmiz bizda bir nechta savollar bor bugun bizni qiziqtirayotgan savol shuki sanksiyalar yomg'iridan keyin rossiya iqtisodiyoti qanday bo'ladi umuman bu haqida sizni fikringiz qanaqa assalomu alaykum rahmat chaqirganinglarga sanksiyalar nima deydi sanksiyalar albatta yaxshi ta'sir qilmaydi iqtisodiyotga chunki sanksiyalar qanaqadir ma'noda savdoni va almashuvni cheklashga olib keladi bu cheklash natijasida ko'pchilik odamlar zarar ko'radi va iqtisodot deganda bu odamlar degani bu demak iqtisodiyotga ham judayam katta nima deydi salbiy ta'sir ko'rsatishi muqarrar bu degani rossiya iqtisodiyoti bu yili resessiyaga uchraydi lekin eng muhimi sanksiyalarni ya'ni asosiy ta'siri ko'p yillar davomida rossiya iqtisodiyotini rivojlanishini oldini olib keladi bu degani rossiya ko'p sohalarda texnologiyalar qo'llanolmaydi yuqori texnologik nima deydi tovarlar ololmaydi xizmatlar ololmaydi va bu albatta rossiyani samaradorligini bu degani rossiyadagi insonlarni daromadlarini o'smasligiga olib keladi va o'ylaymanki sanksiyalar haqida gapirsak ko'pchilik hozirgi ta'sirini aytadi lekin mani fikrim hozirgi ta'siri kelajakdagi ta'sirdan ko'ra ancha ancha yomonroq tushunarli biz uh, rossiyani rossiyaga nisbatan qo'llanilayotgan sanksiyalar biz uh, yomonligini uh, tushunish uchun iqtisodiyotni tushunish shart emas oddiy odamlar ham tushunib turibdi salbiy ta'sir qiladi uh, lekin biz bilgimiz keladiki aynan uh, qaysi yo'nalishda rossiyaga ta'sir qiladi va umuman iqtisodiyoti bu yil necha foizgacha pasayishi mumkin ayrim ekspertlar o'n foizgacha ayrimlari esa yomonroq prognoz qilyapti yigirma foizdan ortiqroqqa ham rossiya iqtisodiyoti inqirozga yuz tutishi mumkin degan fikrlarni bildirmoqda siz iqtisodchi sifatida bu borada fikringiz qanaqa hozir bu haqida hech qanaqa fikr bildirib bo'lmaydi mana hozir mana bugun yigirma ikkinchi mart va har kuni yoki har hafta sanksiyalarni ko'lami kengayib bormoqdada o'shanga masalan bu yil qanchaga rossiyani iqtisodiyoti cho'kadi degan savolga javob sanksiyalarni qattiqlashishiga qarabda masalan hozir mana yigirma ikkinchi martda haliyam katta rossiyani banklari masalan sberbank hali ham to'liq sanksiyalarda emas lekin vtb sanksiyalari ostida yoki deylik rossiyani gazi va neftini sotib olishga yevropa ittifoqi hali sanksiyalar qo'llagani yo'q rossiya haliyam jahon savdo tashkiloti a'zosi va hokazo va hokazo ya'ni juda judayam ko'p instrumentlar bor juda yam ko'p metodlar bor sanksiyalarni qattiqlashtirishga o'shalar ya'ni qattiqlashsa albatta rossiyani iqtisodiyotiga katta zarar ko'rsatiladi rossiyani asosiy eksporti va umuman rossiyani asosiy iqtisodiyoti bu neft va gaz ishlab chiqarish va sotish edi shu ma'noda neft va gazni sotish rossiya haliham uddalamoqda uh, ya'ni bunga uh, faqat aqsh hozircha embargo um, qo'ydi lekin asosiy sotib oluvchilar hali embargo uh, um, qo'yishgani yo'q shuning uchun uh, nima bo'lishini aytish qiyin u bu, bu urushdagi ahvolga bog'liq ya'ni o'sha uh, mariupolda xarkovda uh, um, kiyevda aholi o'lishni davom ettirsa uh, katta ehtimol bilan uh, g'arbiy mamlakatlar yoki nafaqat g'arbiy mamlakatlar boshqa osiyo mamlakatlari ham rossiyaga bo'lgan sanksiyalarni ko'lamini chuqurlashtirishadi va buni natijasida rossiya iqtisodiyoti undan ham katta shikast olishi mumkin lekin teskarisi ham bo'lishi mumkinda ya'ni masalan ertaga urush tugasa qanaqa bo'lishini ham hech kim bilmaydi shuning uchun ixtiyoriy iqtisodiy nima deydi bashoratli qilayotgan odamlar qanaqadir faraz ostida model qurishadi ya'ni agar sanksiyalar hozirgidek qolsa mana bunaqa agar sanksiyalar yengillashsa bunaqa va hokazo va hokazo lekin qaytaraman masalan bu yilgi rossiyani cho'kishi kelajakda daromadlari oshmasligiga nisbatan juda judayam katta bir ta'siri keyin sanksiyalarni masalan g'arb hukumatlari kiritadigan sanksiyalarni eng eng asosiy muammo deb emas g'arb korxonalari va g'arblik insonlar rossiyaliklar va rossiya hukumati bilan ishlamasligini aniq aytishi katta ta'sir katta salbiy ta'sir ko'rsatadi o'shaning uchun iqtisodiyot haqida umumiy o'ylasak sanksiyalar buni sababi deyishimiz qiyin ya'ni salbiy o'sishini sababi chunki sanksiyalardan tashqari yana judayam ko'p narsalar bo'lyaptida bir paytni o'zida masalan yuqori malakali insonlar rossiyadan chiqib ketishi masalan ko'p korxonalar sanksiyalar ostida emas o'zlari chiqib ketishlari masalan boyagi masalan mcdonalds kabi korxonalar chiqib ketishi ham albatta bu hukumatlarni deb emas korxonalarni o'zini qarorlari bir xil korxonalar rossiyada qolyapti ular ham bir xil payt nima deydi hukumatlarni hukumatlar teskari ta'sir qilyapti desa ham bo'ladi ya'ni hukumatlar qoliy deyotgandir lekin ketinglar demayapti va yana juda ko'p chet ellik korxonalar rossiyada faoliyat olib boradi ular ham chiqib ketishsa ularni ham ta'sirlarini hali qanaqa bo'lishini bilmaymiz shuning uchun o'ttiz foizga tushadimi o'n besh foizga tushadimi bilmayman lekin tushishi aniq va bu yil juda yam og'ir bo'ladi rossiya iqtisodiyoti uchun bu degani rossiyadagi insonlarni daromadlari uchun bekzod aka ya'ni siz aytmoqchisizki davlatlar qo'yayotgan sanksiyalardan ko'ra katta katta kompaniyalar qo'yayotgan sanksiyalar rossiyaga ko'proq va og'irroq ta'sir qilishi mumkin demoqchisiz agar adashmasam to'g'rimi og'irroq deyolmayman chunki mana og'irroq deganda narsani aniqlashtirishimiz kerakda hozirgi qisqa muddatdagi naqd pul kelishi bilan kelajakdagi investitsiyalar va kelajakdagi iqtisodiy o'sishni farqlab olishimiz kerakda masalan deylik neft atrofida xizmat ko'rsatuvchi korxonalar bor masalan yoki bular neft qazib olish texnologiyalarini rossiyaga berishadi umuman butun dunyoga berishadi mana ikki uch kun oldin ular rossiyadan chiqib ketishi yoki investitsiyani to'xtatish haqida gapirishdi bu nima degani bu degani neftni rossiya qazib olmaydi emas neft qazib olish narxi qimmatlashib ketadi masalan hozirgi uh, venesuelani qarasangiz u yerda venesuelada neft uh, ishlab chiqarish juda judayam qimmat turadi chunki g'arbiy texnologiyalar g'arbiy korxonalar u yerda ishlamaydi lekin uh, bir yil ichida buni ta'siri qanday bo'lishi uh, noaniq chunki bir yil ichida uh, qolish uh, katta bo'lmaydi lekin masalan besh yil ichida aniq bo'ladi shuning uchun uh, man aytayotgan narsam ya'ni qaysidir uh, g'arbiy korxonalar katta ta'sir ko'rsatishi mumkin masalan o'sha uh, boyagi aytganimdek ke, neft qazib olish yoki gaz qazib olish yoki gazni qayta ishlash yoki neftni qayta ishlash atrofida qurilayotgan korxonalar bor ular hammasi albatta g'arbiy texnologiyalar orqali quriladi va ular chiqib ketishi rossiyada neft va gazni qazib olish transportatsiya qilish kabi xarajatlarni ko'paytirib yuboradi va tabiiyki rossiya iqtisodiyotiga juda katta salbiy ta'sir ko'rsatadi shu bilan birga ular hozirgi naqd pul nuqtai nazaridan unaqa katta ta'sir emas ya'ni masalan oshalrossiyadan hozir chiqib ketishi rossiyalikning cho'nctagiga salbiy ta'sir hozir ko'rsatmaydi shuning uchun shu ma'noda qaysi biri og'irroq deganda sal javob berishim qiyin chunki bir xillari masalan aqsh rossiya markaziy bankini rezervlarini muzlatib qo'yishi ta'siri katta bo'lishi mumkin nechadir yuz milliard lekin rossiya nechadir yuz milliardga neft va gazni qazib chiqaradi va uni narxi deylik ikki barobar qimmatlashshi u ham judayam katta sanksiya lekin u keyingi o'n yil ichida anaqa bo'ladigan sanksiya nima deydi ishlatiladigan sanksiya o'shaning uchun sal solishtirish qiyinroq masala tushunarli bekzod aka yuqorida aytib o'tdingiz sanksiyalarni instrumentlari bor ularni kengaytirish instrumentlari bor deb aytib o'tdingiz bular aynan nimalar bo'lishi mumkin yo' masalan qaranga urush boshlangandan beri yevropa ittifoqi mamlakatlari rossiyadan o'n yetti milliard dollargami gaz sotib olishdida mana shu yigirma yigirma olti kun ichida bu katta pul demak bir kunda salkam bir milliard dollarlik hajmda yevropa mamlakatlari rossiyadan gaz sotib olishyapti bu ıı, narsa katta pul va rossiya agar o'sha puldan mahrum bo'lsa bu rossiyaga katta salbiy ta'sir xuddi shunaqa boya aytganidek rossiyani bank tizimi to'liq sanksiyalar ostida emas masalan agar vtb ga qo'llanilgan sanksiyalar shartli sberbankka qo'llanilsa bu a, yani a, yana bitta masala yana masalalardan biri rossiya hozirgi davlat qarzini to'lashi ta'minlanib berilgan aqsh moliya vazirligi tomonidan u ham sanksiyalarga kirmagan ya'ni o'z qarzlarini o'z, oz majburiyatlarini to'lab yurishdi Uh, yana sanksiyalar qo'llanadigan uh, narsalar bu bu ro'yxat cheksiz ya'ni masalan uh, hozir uh, rossiya bilan deylik uh, avia aloqalar ko'p mamlakatlar bilan uzilgan lekin deylik uh, suv orqali tashish masalan o'sha neftni tashish kabi narsalar uh, ya'ni portlar uh, blokada qilinmagan va shu kabi instrumentlar mavjud ya'ni deylik uh, g'arb hukumatlari agar xohlashsa bundanda keskinroq choralar uh, ko'rishingiz mumkin ya'ni undan ham uh, keskin narsalar bo'lishi mumkin masalan uh, rossiyaga qaysidir tovarlarni uh, eksportini taqiqlanishi bo'lishi mumkin albatta bu yaxshi bo'ladi deyolmayman chunki masalan oddiy narsalar dorilar uh, bor ko'p dorilar uh, g'arbiy texnologiyalar orqali ishlab chiqariladi va o'sha g'arbiy intellektual mulk bo'lgani uchun uh, ularni taqiqlab qo'yish imkoni bor mavjud uh, g'arbiy mamlakatlarda o'shanda masalan rossiyaga ki dorilar kirish uh, muammo bo'lib qoladi Bahokaz, bahokaz. Yani kaysi, uh, yani mesela, man, va hokazo va hokazo ya'ni bu uh, ro'yxat cheksiz uh, va qaysi sanksiyalar yana qo'llanilishini masalan manga noma'lum va man o'ylaymanki ko'pchilikka noma'lum ya'ni bu hozirgi urushning ko'lamiga uh, urushni keskinligiga uh, aholi qurbonlariga uh, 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 juda ham bog'liq g'arbiy siyosatchilar albatta o'zining uh, saylovchilari uh, bosimi ostida uh, harakat qilishadi va agar saylovchilari bunaqa ko'p qurbonliklar bunaqa ko'p qochqinlarni ko'rishsa albatta saylovchilarga bosim o'tkazib keskinroq choralar ko'rishni talab etishlari mumkin va buning natijasida rossiya iqtisodiyoti shikastlar yana ortib boradi tushunarli bizni nazarimizda umuman kuzatishlarim shuni ko'rsatyaptiki g'arb davlatlari qo'llamayotgan sanksiyalardan biri bu rossiyadan neft importini taqiqlamaslik desa ham bo'ladi bu borada sizni fikringiz qanaqa yo'q birinchidan aqsh taqiqladi aqshdan tashqari boshqa davlatlar endi boshqa davlatlar deganda hozir endi yevropa ittifoqi tushuniladi yevropa ittifoqi taqiqlashi mumkin Uh, neftni taqiqlash tushunishim bo'yicha gazni taqiqlashdan ko'ra uh, osonroq yevropa uh, ittifoqi uchun shunig uchun aytganimdek albatta ertaga uh, bilib bil bo'lmaydi masalan har kuni ertalab uyg'onasiz ko'rasiz uh, siyosatchilar qanaqadir qaror qabul qilishgan hozir aqsh prezidenti yevropada va balki uh, bu masalalar uh, kun tartibiga qo'yiladi ya'ni yana qanday sanksiyalar qo'llanishi mumkin uh, rossiyaga qarshi uh, umuman uh, rossiyaga uh, ayrim tovarlarni ay, ayrim muhim tovarlarning uh, eksporti cheklanishini ham kuzatyapmiz umuman sanksiyalar juda ham ko'lami keng va hattoki hisoblashga kuzatishga ulgurmay qolyapmiz lekin rossiyaga eksportni cheklash hali man eshitmadim ya'ni masalan texnologiyadan tashqari masalan odam iste'mol tovarlar hali cheklangani yo'q yo'q cheklanmadi aynan texnologiyalar borasida gaplashadigan bo'lsak prognoz bormi umuman sizni qarashlaringiz qanaqa reeksport orqali rossiya o'zini shu tovarlar bilan ta'minlash mumkinmi ya'ni to'g'ridan to'g'ri o'zi orqali emas balki boshqa ittifoqdosht davlatlari qozog'iston orqali olib kirish mumkinmi va bu qanchalik haqiqatga yaqin endi har xil narsalar har xil darajada tekshirilishi mumkin bo'lgan narsalarda masalan samolyotlarni olib kirishi ancha qiyin chunki har bitta samolyotga identifikatsiya nomeri beriladi har bitta samolyotni motoriga nomer beriladi ularni ekspluatatsiya qilish uchun ularni xizmat ko'rsatish uchun deylik masalan bong korxonasi spesifik havolarga beradi va sotish protsesida ham bu narsalar deylik masalan shakar sotib olish mas deylik samolyot sotib olish yoki uni ishlatish shuning uchun masalan qozog'istonlik korxonalar samolyot olib berishi deylik ehtimoli kam bo'lishi mumkin yoki samolyotga motor olib berish lekin qanaqadir ham kontrol nazorat qiyin bo'lgan tovarlar bo'lsa masalan shartli avtomobillarmi boshqa narsalarmi ular sal pal osonroq bo'lishi mumkin ya'ni tovarga qarab masalan ko'p hozir kh rossiyada aviatsiya muammo va mana shu aviatsiyani eng qiziq qismi shundaki u yerda sanksiyalardan e o'tish sal sal qiyinroq yoki masalan mikrochiplarga keladigan bo'lsak u yerda ham sal anchagina qiyinroq uh, ya'ni reeksport qilish lekin bir xil boshqa tovarlarda u sal osonroq lekin nima bo'lganda ham reeksport bo'ladimi boshqami uh, albatta ikkilamchi sanksiyalar degan narsa ham bor ya'ni o'sha sanksiya e, deylik tizimni e, buzgan korxonalarga e, sanksiyalar qo'llanilishi mumkin e, ya'ni o'sha g'arbiy sanksiyalarni chetlab o'tishga harakat qilgan e, korxona yoki tashkilot yoki insonlarga g'arb jarimalar e, qilishi mumkin sanksiya ro'yxatlari e, kiritishi mumkin buni masalan eronga nis, nisbatan qo'llanilgan sanksiyalarda nechta birlashgan <laughs> arab amirliklarida faoliyat olib boradigan korxonalar jarimalarga tortilgani va chora ko'rilganidan ko'rsangiz bo'ladi shuning uchun aytamanki nima haqida gapirishimizga bog'liq bu narsa imkonsiz yoki imkon borligi ya'ni ertaga oziq ovqat umuman tovarlar boshqa tovarlar eksporti cheklangan taqdirda reeksport orqali o'zini ta'minlash imkoniyati bo'lishi mumkin ya'ni a, nisbatan texnologiyaga nisbatan olib kirish oson shunaqa xulosaga kelsak bo'ladi shunaqa xulosaga kelsak bo'ladi lekin yana bitta narsa aytaman yevropa rossiyaga oz oziq ovqat olib kirishni eksportini cheklamagan aksincha ikki ming o'n to'rtinchi yildan keyin rossiya yevropadan oziq ovqat tovarlarini olib kirishni cheklagan shuning uchun o'ylaymanki ya'ni rossiyani bitta hozirgi holdagi instrumentlaridan biri o'ziga o'zi kiritgan o'sha paytda anti antii degan nar tizimini olib tashlash bo'ladi va eshitgandirsiz belarusiyada ishlab chiqarilgan parmezan rossiyaga kelgani shunaqa shunaqa narsalar bo'lishi mumkin lekin yana qaytaraman oziq ovqat yoki dori darmonga kelsak hali beri yevropa yoki aqsh yoki boshqa mamlakatlar buni eksportini cheklashni rossiyaga hali kun tartibida emas ya'ni bo'ladimi u ham ehtimoli kam bo'lishi mumkin tushunarli umuman faqatgina rossiyaga qo'llanilayotgan sanksiyalar faqatgina uni o'ziga emas balki sanksiya qo'llayotgan davlatlarga ham ta'sir qilishi ehtimoli haqida gaplashsak bu borada sizni fikringiz qanaqa ularning iqtisodiyotiga umuman ma'lum jihatdan aynan qaysi jihatlarga ko'ra ta'sir qiladi qaytaraman yani, yani rossiyadagi uh, mamlakat uh, nisbatan iqtisodiyt kichkina uh, lekin kichkina bo'lib ham uh, faqat ayrim uh, deylik sektorlarda anaqa nima deydi uh, muhim masalan energiya uh, energi sektorida lekin aqsh energiya sektoriga keladigan bo'lsak aqsh energiya sektorida bu rossiyadan keladigan masalan neft juda ham bir katta ulush emas o'shaning uchun ham balki ular sanksiyalar qo'llanishi osonroq bo'ldi xuddi shunaqa rossiya deylik moliya tizimi boshqa narsalar ham albatta butun dunyo moliya tizimiga integrallashgan lekin qanaqadir ma'noda unchalik statistik darajada sezilarli katta emas yagona katta muammo bor bu yevropa ittifoqi va gaz va ko'mir masalasi yevropaning uh, barcha uh, mamlakatlari rossiyadan uh, gaz import qilishadi va uning evaziga elek elektr energiya ishlab chiqarishadi va bu narsada ancha rossiyaga bog'liqligi bor albatta rossiyadan gaz olishni to'xtatishsa uh, ularda gaz narxi oshadi ya'ni albatta alternativalar mavjud lekin uh, gaz narxi oshadi uh, oxirgi paytda uh, man bir ikkit iqtisodchilarni ko'rdim agar yevropa uh, rossiyadan gaz olishni to'xtatsa nima bo'ladi degan uh, hisob kitob qilib chiqishgan man anaqaroq deb o'ylavdim ancha ancha salbiy deb o'yladim lekin ularni raqamlarini ko'rib ko'rdimki nima deydi men tasavvur qilgandan ko'ra ancha yengilroq ekan ya'ni yevropa resessiyaga kirishi ham savol ostida agar gazni rossiyadan olishni to'xtatsa yevropada manfiy o'sish bo'lishi ham kafolatlanmagan bo'lishi mumkin aytmoqchimanki hal katta ta'sir emas qisqi gap rossiyaga qolgan o unchal katta ta'sir emas lekin albatta bu judayam nima deydi hamma yoqtirib qoladigan narsa emas ya'ni katta ta'sir emas degani ta'siri yo'q degani emas bu albatta manfiy albatta deylik energiya resurslarni dunyoda bozorida narxini oshishiga olib kelyapti albatta ko'pchilikka bu narsa yoqmayapti lekin Uh, bu uh, narsani qo'llashga majburlar mojarolar boshlanishidan avval rossiyaga kiritiladigan sanksiyalarni onasi degan bir tushunchaga to'xtaldik ya'ni juda uh, ham uh, ertaga rossiyaga qo'yilishi kerak bo'lgan sanksiyalar nima deganda de, iqtisodchilarni muman um, mutaxassislarni fikri shunday bo'ldiki uh, markaziy bank rezervlarini muzlatilishi banklarga qo'yiladigan uh, sanksiyalar juda ham og'ir bo'lishi mumkin degan fikrlarni bildirishdi uh, lekin uh, prognozlarni hammasi amalga oshdi va o'sha biz tasavvur qilgan eng og'ir sanksiyalarni barchasi qo'llanildi mana sh barchasi qo'llaniladida mana rossiya bank sektori hali e, to'liq sanksiyalar ostida emas yagona katta bank bu vtb bo'ldi bitta narsada hozir sanksiyalar haqida stok bilan flow degan narsa borda de, yig'ib qo'yilgan bilan e, kundalik narsa mana aqsh ko'p sanksiyalari yig'ib qo'yilgan pulga e, nisbatan bo'ldi masalan markaziy bank rezervlarini ta'sir qildi lekin oqimiga sanksiyalar hali qo'llanilgani yo'q ya'ni kundalik rossiya hukumatini xarajatlari masalan hattoki boya aytganimdek davlat qarzini to'lashga anaqa qilmayapti to'sqinlik qilmayapti yoki gaz sotib pul olishga to'sqinlik qilmayapti shuning uchun sal anaqa ko'proqda sal yuanse ko'proqda bunaqa bo'lsa bunaqa bo'ladi deyishga sal anaqaroqman umuman sizni fikringiz qanaqa shu keyingi bosqichda yana ham og'ir sanksiyalar borasida sanksiyalar onasi biz uchun allaqachon amalga oshdi sanksiyalar ro'yxati mavjud u ro'yxat uzun Uh, durlari qo'llanishi mumkin uh, durlar qo'llanishi mumkin emas buni uh, g'arbiy siyosatchilar o'zlarini jamoatchiligi uh, bosimi ostida uh, hal qilishadi uh, agar so'rasangiz instrumentlar bormi yana qattiqroq jazolashga rossiyani desangiz mm -hmm. albatta mavjud uh, lekin u qilinadimi degan savolga javob uh, bog'liq boyaga aytganimdek urushdagi ahvolga agar urush uh, keskinlashib borsa albatta g'arb hukumatlari nimadir qilishligi kerak va nimadir deganda ular sanksiyalarni tushunyapti man sanksiyalar ma, ma to'xtalishi yoki ular yengillashishi kabi uh, narsalarga ishonmayman ya'ni hozir faqat og'irlashishi mumkin ya'ni man o'ylayotgan katta ta'sirlardan biri o'sha gaz neft embargosi va uh, rossiya banklari uh, sanksiyalar ostiga kirish uh, umuman rossiyada sanksiyalarni yumshatish uchun qanaqa uh, imkoniyatlar bor umuman iqtisodiy jihatdan rossiyada qanaqa imkoniyatlar bormi ko'p rossiyada imkoniyatlar ko'p ya'ni qanaqa ma'noda xususiy yechim bor global yechim bor nd global yechimlardan biri bu albatta urushni to'xtatish uh, harbiylarni olib chiqish va deylik g'arb va ukraina bilan kelishuvga um, kelish, uge, uh, kelish. Uh, bu bu narsa sanksiyalar olib kelishiga yumshashiga olib kelishi ehtimoli katta bu asosiy yo'l lekin agar bu narsa haqida emas deb so'rasangiz hozir bir ikkita imkoniyatlar bor masalan g'arbga qarshi qo'llagan o'zlari qo'llagan anti sanksiyalar bor o'sha anti sanksiyalarni olib tashlashdan boshlash kerak ya'ni o'sha savdoga o'zlari cheklovlar qo'yishgan o'sha o'zlari qo'ygan cheklovlardan voz kechish lekin to'g'risini aytsam optimistik bir anaqa yo'q optimistik bir taxmin yo'q chunki rossiya juda yam kichkina iqtisodiyot juda yam g'arbga bog'liq texnologik ravishda shunig uchun qanaqadir bu ahvolni teskari qiladigan instrumentariy rossiya hukumatida mavjud emas ya'ni global yechimgina yechim bo'la oladi degan fikrdasiz to'g'rimi ha endi agar masala masalan rossiyadagi daromadlar darajasini shartli ikki ming o'n to'qqizinchi yil yoki ikki ming o'n uchinchi yil darajasiga keltiraman degan maqsad bo'lsa albatta bu o'sha global yechim lekin kambag'allik ham yechim masalan qanaqadir ma'noda rossiyada daromadlar kamayib normal yashashligingiz mumkin o'zbekistonga ta'siri haqida bugungi mavzumiz doirasida emas edi baribir yana keling gaplashib ketsak siz aynan ingliz tilida yozgan biz tarjima qilib maqola sifatida chiqargan edik unda ham fikrlaringiz berilgan balki uni ko'pchilik ko'rmagandir keling aynan sanksiyalarning o'zbekistonga bevosita ta'siri haqida ham biroz gaplashsak ha gaplashsakha o'sha twitterda yozganimdek o'zbekistonga ta'siri albatta juda katta va salbiy salbiyligi shundaki rossiya o'zbekistonning asosiy savdo hamkorlaridan biri va albatta asosiy savdo hamkoringizda iqtisodiy muammolar sizga ta'sir ko'rsatadi mani ko'zimda eng katta bir ikkita yo'nalishlar bor salbiy ta'sir birinchisi bu albatta rossiyada ishlaydigan bir necha million vatandoshlarimiz va ularning daromadlari qisqarishi ularning daromadlari real ravishda albatta mana hozir rubl kursi o'zgardi qisqarib bo'ldi masalan deylik yetmish rubllik oylik bo'lsa hozir yuz rubldan ko'proq dollarga nisbatan kursi ya'ni real ravishda qisqardi keyin albatta ko'pchilik ish yo'qotishi ya'ni hozir rossiyadan chiqib ketayotgan korxonalar minglab ishchilar bor edi manimcha madonald o'zida oltmish mingta ishchisi bor di va albatta ko'pi masalan o'zbekistonlik bo'lishi ham mumkin edi masalan makdonulni o'zi chiqib ketishdi degani ya'ni o'nlab korxonalar bor yuz minglab ishchilar bor u yerda ishlaydigan qishloq xo'jalikdan tortib transportgacha u yerdagi ishlaydigan vatandoshlarimiz deylik ish yo'qotishlari ehtimoli bor va qanaqadir ravishda rossiyadagi resessiya va ishsizlik bizning vatandoshlarimizga ham ta'sir ko'rsatadi ayniqsa bu xizmat ko'rsatish va qishloq xo'jalikida ishlaydigan vatandoshlarimiz shuning uchun ularning ham daromadlari qisqaryapti ham soni qisqaryapti lekin bu eng katta muammo emas ya'ni bular juda katta muammo daromad qisqarishi ham odamla ishsiz qolishi ham lekin meni nazimda muhimroq muammo shundaki ko'p o'zbekistonliklar rossiyaga borish imkoniyatidan mahrum bo'lishyapti ya'ni hozir rossiya iqtisodiyoti o'sganda har yili nechadir millionta ish joyi yaratilardi o'shalardan nechadir yuz mingtasi o'zbekistonliklarga nasib qilardi masalan yildan yilga rossiyada iqtisodiyotda shunaqa ko'rsak bo'ladi bu degani o'zbekistonda bolalar maktabni bitirishardi qaysidir ham qismi institutlarga kiradi bu hozir an yigirma foiz deyishadi lekin yigirma foiz umumiy abituriyentlar qismidan maktab bitirganlar qismidan o'n foiz atrofida shu uchun taxminan deylik o'n foizi universitetga kirishi mumkin edi o'zbekistonda qolganida nechidir yuz ming yosh o'zbekistonlik rossiyaga o'zini nima desam ekan o'zini imkoniyatlarini sinash uchun o' pul topish uchun xullas ketishardi endi mana mana shu narsa yopilib qoldi ya'ni mana shu bahor yozda ish e o'rinlari ochilishi rossiyada kuzatilmaydi faqat yopilishi kuzatiladi bu degani nafaqat mavjud o'zbekistonliklarni daromadlari qisqargan va ular ishsiz qolishgan balki hozir e maktab masalan yigirma beshinchi mayda maktab bitiradigan o'zbekistonliklar rossiyaga borish imkoniyatidan mahrum bo'lishdi va bu albatta ta'sir salbiy ta'sir ko'rsatish turgan gap yana bir masala mana bu moliyaviy sanksiyalar shunga olib keladiki o'zbekistonliklar rossiyada rublda topgan pulini ham o'zbekistonga jo'natishi muammosi oydan oyga yildan yilga qiyinlashib boradi mana hozirni o'zida rossiyada Uh, bizda eski zamonda bo'lardi uh, kurs bor edi birja kursi bor edi qora bozor kursi bor edi va rasmiy kurs bor <laughs> uh, edi hozir rossiyada ham shunga o'xshagan uh, sharoitga kelishyapti bu degani uh, pulni olish yuborish tranzaksion xarajatlari ko'payadi ya'ni oldin o'zini uh, telefonidan toshkentdagi telefonga yubora olardi hozir hozir uh, ham bu mavjud lekin uh, katta ehtimol bilan mavjud bo'lmay qoladi bu degani uh, o'sha topgan pulini ham o'zbekistonga yuborish Uh, kamayadi uh, e, uh, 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 va rossiyadagi ishni jozibadorlar kamaydi bu o'zbekistonga katta ta'sir ya'ni bitta katta ta'siri rossiya va ukraina dunyodagi taxminan o'ttiz foizdan dunyodagi bug'doy eksportini o'ttiz foiz atrofida va boshqa muhim donlar eksportiga eksportidagi eng katta ikkita mamlakat va tabiiy ravishda bu oziq ovqat narxini uh, qimmatlashtiradi nafaqat deylik bug'doy va non va un narxini balki uning atrofidagi narxni ham masalan yem qimmatlashadi yem qimmatlashadi albatta go'sht qimmatlashadi va hokazo va hokazo bu degani o'zbekistonliklar sotib olayotgan tovarlar ya'ni bizga muhim bo'lgan tovarlar masalan yog' kungaboqar yog'i non un go'sht shakar kabi narsalarni narxi keskin oshadi va o'zbekistonda hozir ham kambag'allik muammosi dolzarb judayam ko'p insonlar ancha qiyin iqtisodiy ahvolda yashashadi o'zbekistonda shu nuqtai nazardan rossiya va ukraina urushi ya'ni rossiyani ukrainaga bostirib kirish natijasida ko'p o'zbekistonliklarni hayot sifati keskin tushadi bu bu albatta bizga yaxshi yangilik emas eng yomoni shundaki keyingi yillarda bu narsa hal bo'lishi ham ehtimoli kam ya'ni rossiya keyingi masalan bir o'n yilda oyoqqa turish ehtimol kam albatta agarhozi siyosiy farazlar o'sha o'sha qolsa siyosat o'zgarsa nima bo'lishini bashorat qilish qiyinku lekin hozirgidek ketsa nechidir o'n yillarda bu sharoit o'zgarishi qiyin shuning uchun o'zbekistonliklar uchun bu albatta judayam yomon yangilik bo'ldi ham deylik biz sotib oladigan va iste'mol qiladigan Uh, bir qator tovarlarni narxi qimmatlashdi uh, bundan tashqari o'zbekistonlik uh, ishlab chiqaruvchi va eksportyorlarga ham qanaqadir m salbiy ta'sirlari mavjud uh, ayniqsa masalan yevropaga eksport qiladiganlar ko'pi rossiya portlari orqali eksport qilishardi va bu uh, uh, ham muammo rossiya orqali pul kelishi kabi muammolar ham talaygina endi uh, albatta bir xil uh, ijobiy ta'sirlar haqida odamlar o'ylagisi uh, keladiku lekin o'ylaymanki umuman bu ijobiy ta'sirlari mavjud albatta u haqida ham gaplashsa bo'ladiku lekin umuman olganda bu nihoyatda katta kulfat katta muammo bo'ldi va bu muammoni hozirgi ta'siri bilan kelajakdagi ta'siri katta farqli bo'ladi chunki kelajakda bu albatta yomonroq bo'ladi ya'ni ya'ni hali ko'ramiz qanchalik bu yomonroq bizga ta'sir qilishini to'g'ri aytdingiz bekzod aka yaxshi tomonlari ijobiy tomonlari haqida ham o'ylagimiz keladi bormi o'zi shunaqa ijobiy tomonlar ya'ni to'g'ri butun dunyoda bo'layotgan vaziyat salbiy ta'sir qilmasdan qolmaydi baribir qanaqadir ijobiy tomonlari haqida ham nimadir bo'lishi mumkinmi endi ijobiy tomonlari bu bizga bog'liqda agar masalan o'zbekiston sal normalroq mamlakat bo'lganda bir xil anaqalarda o'lchovlarda Uh, ko'proq uh, manfaatdor bo'lishi mumkin bo, bo, edi bu degani birinchisi inson kapitalida ya'ni rossiyadagi hozir juda ham yuqori inson kapitali uh, bir necha yuz ming odam uh, rossiyani tark etishmoqda uh, juda ko'p qismi masalan uh, gruziyaga bormoqda uh, birlashgan arab amirliklariga boryapti va hokazo va hokazo va Vah, ular uh, agar o'zbekistonda deylik ularga imkoniyatlar va sharoitlar bo'lganida uh, albatta ular kelishardi lekin o'zbekistonda bu narsa ko'p ko'p masalalar nuqtai nazardan qiyin bu ham huquqiy nuqtai nazardan masalan o'zbekistonda deylik pmj olish juda yam katta muammo ishlashga hujjatlashtirish nihoyatda katta bir nima deydi to'siq va rossiyaliklar ayniqsa shu ularni bloklarida o'qisangiz aytishadi o'zbekiston haqida o'ylamanglar ham ularda byurokratiya shu darajadaki imkonsiz masalan Uh, ikkinchidan o'zbekistonda masalan uh, universitetlar kabi tashkilotlar yo'qligi uh, rossiyadagi yuqori inson kapitalidan foydalanishga uh, yo'l beryapti e, qaytarib o'tish uh, kerak rossiya judayam yuqori inson kapitali uh, mamlakati manimcha eng uh, o'qigan va eng boy nodemokratik mamlakat edi uh, bungacha uh, va uh, bunaqa katta sifatli uh, inson kapitali chiqib ketishi bu xuddi uh, o'ttizinchi yillarda uh, germaniyadan uh, aqshga qarab shunaqa uh, inson kapitali chiqib ketganiga solishtirsak bo'ladi o'sha deylik yigirmanchi asrning eng ulug' olimlari eynshteyn bor kabi odamlar hammasi germaniya italiya shvetsariyadan chiqib ketishgan va aqshga kelib aqshni universitetlarini gullatishgan va shuning uchun o'zbekiston ham bu imkoniyatdan foydalanardi chunki agar bizda qanaqadir imkonlar bo'lganda man aytaman sharqiy yevropadagi eng zo'r universitetlardan biri rossiyani oliy iqtisodiyot maktabi высшая школа эконomiki lekin u iqtisodiyot emas ko'p fanlarda eng zo'r ular bundan o'n kun oldin eshitishim bo'yicha chet ellik domlalarini o'ttiz foizini yo'qotishdi va bu kundan kunga o'sib borayotgan raqam edi bu degan universitet u yerda qolmayapti rossiyadagi eng zo'r texnologiya universitetlari bor skoll tex degan o'sha medvedev paytida mit bilan birga tashkil topgan va ham nechidir yuzlab studentlari qochib ketishdi va domlalari ham qizig'i bir xillari farg'ona orqali bir xillari buxoro orqali qochib ketishgan bular bolalar a, moskva a, bar, yana, ca, de, yana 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 fizika texnika institutida mft degani bor u ham manimcha sharqiy yevropada balki dunyoda eng zo'r fizika nazariy fizika universiteti bo'lsa kerak o'sha yerdan domlalar va talabalar va ilmiy xodimlar qochib ketishdi va hokazo va hokazo ya'ni shularni o'zbekistonga iloladigan bir muassasalarimiz bo'lganda albatta bundan foydalansak bo'ladi ya'ni ijobiy qanaqa ma'noda agar foydalansakgina agar ularga yengillik qilsakgina o'sha inson kapitalini saqlab o'zimizda qoldira olardik ikkinchisi bu o'zbekiston transport hub bo'lishi mumkin edi agar o'zbekistonda ochiq osmon bo'lganda agar o'zbekistonda normal avia kompaniya bo'lganda butun rossiyadagi aviaqatnovlar uh, biz orqali ketardi hozir masalan istanbul orqali ketyapti yoki dubay orqali ketyapti o'zbekiston ham muhim qatnov bo'ladi masalan deylik uh, moskva nyu york kuniga ikkita uchta işte, reys uchardida bundan oldin hozir uh, yo'q uh, lekin rossiyaliklar uchishi mumkin uh, g'arbga yoki nafaqat g'arbga boshqa joyga ya'ni rossiyada hozir umuman hech qanaqa uh, aviatsiya uh, aviatsion imkoniyatlari yo'q o'zbekiston rossiya uchun Uh, aviatsion uh, hab bo'ladi xuddi shunaqa boya aytganimizke moliya ya'ni moliya nuqtai nazaridan ham biz uh, agar bizda bank sektori bo'lganda uh, masalan kapital nazoratlari uh, bo'lmaganida rossiyaliklar bizga pulni olib kelib uh, buni ishlatardi bu xuddi voy aytganimdek uh, dubay eron uchun uh, moliya markazi bo'lgani kabi bizda ham uh, toshkent deylik uh, rossiyaliklar uchun moliya markazi bo'lishi mumkin edi lekin albatta bunaqa imkoniyatlar yo'q bizda kapital nazorati mavjud bank sektori deyarli yuz foiz davlatga tegishli va hokazo shu sababdan albatta rossiyaning ertaga moliya masalalari necessary... dubay astana yoki istanbul kabi shaharlardan hal bo'ladi va aytib o'tgandiki bu imkoniyat eda balki ijobiy ta'sirlarinidan bahramand bo'lishimiz mumkin edi lekin afsuski qil olmadik o'shaning uchun balansda bu narsani ta'siri bizga albatta salbiy va endi ur urushni ijobiy talabi bo'lishi qiyin salbiy va salbiy ta'sirlari bo'ladi deysizda ha ah, ah, ah. uh, lekin aynan iyti mutaxassislar borasida belarus va rossiyadan ham it mutaxassislari o'zbekistonga kirib kelayotgani haqida ma'lumotlar bor endi bu qanchalik to'g'ri uh, bizda aniq ma'lumot yo'q uh, lekin aynan shu uh, yangilik tufayli ham adashmasam vaqtincha <muchten> uch yillikmidi viza joriy qilindi it mutaxassislar uchun man shuni aytmoqchimand mana bizda umuman instisioal anaqa nima deydi qobiq yaxshi qilinmaganda masalan it viza qilinishini uh, o'zi ham bir uh, shundan dalolat beradida chunki uh, masalan veb dizayner bu itmi yo'qmi yoki uh, deylik qanaqadir uh, uh, nima desam ekan matematik bu itimi yo'qmi degan savollar bo'ladida shun uchun bizda bu narsaga imkoniyatlar kamroq masalan rossiya pasporti bilan shartli gruziyaga kelsa odam bir yil nima qilayotganini aytish kerak emas internetdan ola oladi yashash uchun imkoniyatlarni xuddi yerevanda yoki boshqa joylarda shu uchun afsuski toshkent va o'zbekiston judayham kichkina xaritadagi nuqta bo'lib qolyapti boya aytaman buni ko'rish uchun o'sha rossiyadan ketayotganlar guruhlari bor pabliklari forumlari bor kirib o'qisangiz bo'ladi har bitta mamlakatni plyus minuslari haqida va o'zbekiston haqida asosan deylik minuslaru va katta minuslardan biri shu masalan deylik anaqa oddiy kvartira olish masalasi qanchalik qiyinligi yoki nima deydi yashash uchun huquq qolish qanchalik qiyinligi kabi Uh, masalalar ko'rsatilgan uh, yoki masalan odam uh, aytyapti man um, jamg'armalarimni olib o'zbekiston banki orqali chet eldan chet uh, uh, elga pul tikmoqchi edim uh, bildimki o'zbekistonda kapital kontrol uh, mavjud ekan deyaptida ya'ni shu kabi narsalar albatta uh, achinarli lekin nima uh, ham qilar deydi tushunarli bekzod aka umuman bu intervyudan keyin siz aytayotgan takliflar balki yuqori doiralarda muhokama qilinar tanqid kelajak mevasi deydiyu aynan bizada shuni ijobiy tomonlari bo'lishni imkoniyatlari haqida balki o'ylab ko'rilar yuqori doiralarda deb umid qilamiz mazmunli suhbatingiz uchun rahmat sizga ham rahmat chaqirganingiz uchun sog' bo'linglar katta rahmat rahmat charchamang